Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassaviy Surxondan Jahongir Juma. Xudo xohlasa, mana shu qo'limdagi pasport egalari, mana, Xudo xohlasa, chiroyli qilib kuzatib, o'tkazib, kuzatib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yana qolgan sheriklari ham bor. Hammasini chiroyli qilib o'tkazib. Akalar, hammasi чётко mi? Manaki, Xudo xohlasa, ko'rib turganlarda, mana, yana bitta hoji akamiz kelyapti. Xudo xohlasa, hammasini chiroyli qilib o'tkazib oldik. Aka, qanday? Zo'r, aka, hammasi чётко, ishonarli. Rozimisizlar? Rozimiz. Xudo xohlasa, mana shular akalarimiz. Bitta bitta ism familiyasini o'qib beraverasiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar, sog' bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling, rozi bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, akalar. Зелёный koridorga bitta bitta kirib ketaveringlar. Ism familiyalaring bilan olasizlar, mana, Xudo xohlasa. Tabiiy xodimlarini faqat telefon raqamlariga bog'langan pulni bilet farq qilaverasizlar. Mana shunaqa chiroyli qilib o'tkazib qo'yaveramiz. Qo'ldan kelgancha amallar. Xudoga shukur, xursandmiz. Hammasi layk bosib, kengroq tarqatib qo'ysalaringiz bo'ldi.